Narxini qancha deyapmiz aka buni? 48 kam bor. Variant bankga o'ynaydimi? Bank bo'ladi. Bankga necha pul bo'lsa chiqadi oldindan? 2.5 bo'lsa chiqadi. 2.5 ga chiqaveradi aka. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying. Ustasi bo'lsa menimcha o'chirversa kerak bu. Prosta ustidan charchilganda menimcha. Bu Sonos gibrid dedik motorlarini. O Lux lekin bez konditsioner. Suvaylarimiz butun. Rasxodlarimiz yo'q, gam bo'lishi mumkinmi? Abshipka holatlari mana ko'rib turibsizlar, separatorlarimiz ko'rib turibsizlar. Bundan bilamizki, mashinamiz prostoy. Qanday darajada turibdi? Mana sizga oldi tarpeda. Suvay holatlari ham butun dedi, gam bo'lishi mumkin. Trabegimiz qancha oldi aka? 409. Gaz balonlarimizni ko'rdik. Zapaskalarimiz ham bor ekan. Qozonlari ham juda ham yaxshi holatda. Barimiz hozir banklarni men ko'rsatib o'taman. Banklarni mana ko'rib turibsizlar. 1 2 3 4 5 6 oy to'langan ekan. Banklari bormi aka? Banki bor. Xo'p, qancha bu bank? 2003 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 1imiz bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Tayyor sariq rangda. Motorlarimiz Donus 1.6, gazga ham benzinga ham yuraveradi. Gidravlikalarimiz bor. Suvaylarimiz butunmi aka? Rasxodlari yo'q. Motorlar yaxshi, hadovaylar zo'r. Akkumulyatorlarimiz yangi, balonlar o'zimiz tushirgan holatda yaxshi. Suvaylarimiz butun dedik. Ustasi bo'lsa menimcha o'chirversa kerak bu. Prosta ustidan charchilganda menimcha. Abshipka holatlari ham juda ham yaxshi. Tarpedada chexollarimiz bor. Mejigarlarimiz bor, barlarimiz bor, orqa tomoni va tom qismlari sidinamiz chexollar bilan o'ralgan. Bo'ldi aka. Pultga yuradi. Mejigarlarimiz bor mana. Kolonkalarimiz ham ishlayveradi. Kenwood kolonkalarimiz. Temichkalarimiz ham bor, chaqirib ketaverishingiz mumkin. Mana Kenwood. Yo'q, Kenwood emas ekan bu. Daewoo, Daewoo. Eski kolonkalardan ekan. Orqasini ochamiz aka. Oba. Xo'p, birinchi gaz balonini ko'rib qo'yamiz. Ochsa bo'ladimi? Xo'p, mana gaz balonlarimiz. Gap bo'lishi mumkin emas aka. Zapaskamiz bor ekan. Damkrat, kulish hamma komplektlarimiz joyida. Suvay holatlari orqa tomondan butun chiriklari yo'q, yaxshi. Chokilari ham o'zini zavod suvi chokilarida. Aka, nech pul deyapsiz endi buni? Aka. Naqd puli borga 3000 ga beramiz. Naqd puli borga 3000 ga beramiz. Qayerda mashinasi aka? Kredit, kredit yo'q. Yashin turban orqasida. Faqat naqd. Shahar mashinasi turban orqasida. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'yinglar aka. 90lik. 623. 3018. 3018 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilsa, bozor necha pul qildi aka? Bozor bo'lyapti, aslida atrofda aylanyapti. Bo'laveradi. Realni xaridorlar bo'lsa, 3 ta kami bormi? Yo'q. Oxirimi? Bo'laveradi aka. Probega qancha oldi buni? Dörüz dur. Bu doğru da hürmetli yoklaşlarımız kızı kadı yollamışsa 3000 işlere gel. İşte bitere gel. Ama gel Ahmet. O zaman oldu. 2009'da 2009'ın yılı işler çıkarırken Nexia 2'miz bilen saat tanıştırıp ötama. Kraskası ne ayıtam onda izin? Orka Krilo da borarken. Motor kovalatları, gazgen, benzingen, bir orada Sonus hibrid dedik. Motorlarını. O Lux lekin bez konditsioner. Suvaylarimiz butun. Rasxodlarimiz yo'q, gam bo'lishi mumkinmi? Balonlar ozmi tushirilgan holati yaxshi. Bu yoqda hakalarimiz o'tiribdi. Bu tomondan yengil ko'rsatib o'taman. Sidinalar ham juda ham go'zal, a'lo darajada turibdi. Mana sidinalar oldi tarpeda. Suvay holatlari ham butun dedi, gam bo'lishi mumkinmi? Akamiz tanish bo'lgani uchun. Rossiya, Amerikalar. Bo'laveradi aka.
Xo'p, probega qancha bo'ladi aka buni? 348. 348 ming bo'lgan. Salom aytamizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Aka, necha pul deyapmiz endi buni? 5200dan o'tib beramiz. 5200dan o'tib beramiz. Variant bankga chiqamizmi? Bankga chiqaramiz. Oldindan qancha beramiz aka? 3000 ga chiqaradi, ha? Shahar mashinasimi? Chetda jamoat paxtakor. Jalaqudoq paxtakorda mashina. Har qanaqasi. Dokumentlar har qanaqasiga bita uradi. Lyubov xonasiga. Nomeringiz aytib qo'ying aka. 91-lik. 478. 06. 06. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilaverasizlar. Andijoncha Abzor kanalidan topdim desanglar, albatta tushib beradi 100-200 ha, xudo xolasa. Bozoringiz bo'lsa, rahmat katta, sog' bo'linglar. 2011-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2mis. 5,5 mingga sotilibdi. Mana des qulu bo'lsa. Tana mashinamiz desan. Granikasi yo'q. Bo'laveradi, ma'lumotlarni so'rab oldik. 2014-yil. 14 aka, 14 sonisi gibrid. Gazga ham, benzinga ham yuraveradi, простой deyapti. Sifatlarimiz butun. Kraskamiz hozir men sizga ko'rsatib beraman. Shu yerda oldi kriloda, orqa kriloda bor dedi kraskamizda. Ma'lumlar ozmuncha yurgan holati yaxshi. Apshipka holatlari mana ko'rib turibsizlar, separatorlarimiz ko'rib turibsizlar. Undan bilamizki, mashinamiz простой. Orqa tomon qismlari, sidinalarimiz chexollar bilan o'ralgan. Orqasini ochamiz. Ochiq aka. Probegimiz qancha oldi aka? 409. Orqa tomon apshipka holatlari. Va orqa tomon suvay qismlari. Gaz balonlarimizni ko'rdik. Zapaskalarimiz ham bor ekan. Qozonlari ham juda ham yaxshi holatda. Yoki sepilgan yoki o'shanday saqlangan bilmadim. Zapaskalari ham tiniq turibdi, yurmagan ekan. Yursa ham 1-2 km yurgan, lekin yiyilmagan. Qo'shni zo'r turibdi. Mashinaga ham bo'lishi mumkin emas. Sirashni kaltagi yo'q. Rasxodlarimiz yo'q ekan. Oladi minadi mashina. Probegi 409 edi. Ha, 300 339. Uzoqdan eshitilmayapti. Dehqonchilik mashina. Bo'laveradi. Qayer mashinasi bu aka? Piyospayan aka. Bo'laveradi. Anjon Piyospayan mashinasi. Nech pul deyapsiz? 5,5 yo'lunaqa beramiz aka. Variant bankka? Bankka yo'l qo'yib beramiz variant. Oldindan qancha bilan chiqamiz aka? 2,5 ming 3 ming pulim bor deganga chiqaradi variant bankka. 5,5 ming kami bor dedi. Yo'lida qilib beramiz dedi. Xo'p, nomeringizni aytib qo'ying aka. 99-lik. 644. 40-10. O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanasiz. Hurmatli obunachilarimiz. Mashinaga ham bo'lishi mumkin emas, dehqonchilik eng muhimi. Qiziqadiganlar bo'lsa bemalol telefon qilaverasizlar. Hammaga rahmat. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2mis. Kraskalarimiz toza dedi, petno ham yo'q daje. Rasxodlari yo'qmi aka? Rasxodlari yo'q. Balonlarni ko'rib turibdi, ozmin yurgan holati juda ham yaxshi. Motorlarimiz ko'rib turamiz. Donus 1.6, gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Luks konditsioner. Bunaqalari kamdan kam uchraydi. To'g'risi mana berkalari ham. Ondelik. Yaxshi, suvalarimiz butun. Haylo chiqib turasan, chiqib qolasan YouTube'ga. O'zimiz nomimiz, o'zimiz mashina. Semashkan mashinasi. Semashkan shahar mashinasi. Barlarimiz bor, sidinalarimiz, tanaq chexollar qilingan orqa tomon va tom qismlari, dokumentlari har qanaqasiga bita uradi, deyapti. Bo'ladi, hal qilmaydi, o'zimiz mashina. Suvaylar. Probegimiz qancha oldi aka? Probegi 200 ming yurgan. Orqa tomon apshikka holatlari va suvay holatlari.
Neç pul yapmış ake bunu? 6000 kamı var. Hozir men sizlarga variant banklarni ham albatta so'rab beraman. Qozon holatlari mana ko'rib turibsizlar. Qozonlari ham yaxshi, chiriy joylari yo'q. Zapaskalarimiz, kuluch hamma yog'i bor ekan. Damkratini ko'rmadim, bo'lsa kerak u ham taylarida. Mashina dehqonchilik o'zimiz nomimizda deyapti, semashkani mashinasi. Yaxshi. Aka, variant bankga o'ynaymizmi? Yo'q. Naqqa mı? Bola uğradı. Nomeriz ayet koyan ki? 90'lı. 145-18-17. 145-18-17. Bozor neş bu kıldı hakim onu? 54 kıldı. 54 kıldı. Belirmen. Az yine olsa belirmemiz mi hakim? Bola uğradı. Ya buluşu mümkün mü? Sorvatlı omlaşlarımız 54 gibi belirmen. Az yine olsa belirmemiz deyipti. Telefon kılı bol uğraslar. Hemen gel Ahmet. 2010 yılda ishlab chiqarilgan Nexia ikkimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Donus 1.6 motor. Xo'p, suvaylari yaxshi. Konditsioner yo'q, gidravlika bor, gazga ham, benzinga ham yuraveradi mashinamiz. Ballonlar ozgina chuyurgan, holati yaxshi. Afshikli holatlari. Oldi tarpeda holatlari, buni banki bor shekilli menimcha mana. Ko'ringanga ko'rindi menimcha. To'langan joylari bor ekan, barlarimiz bor orqa tomon va tom qismlari. Pollarimiz, hozir banklarni men ko'rsatib o'taman. Banklarni mana ko'rib turibsizlar. 1 2 3 4 5 6 oy to'langan ekan. Banklari bormi aka? Banki bor. Yo'q, qancha bu banki? 16 million. 16 million. 695 ming qolgan. Keyingi oydan. Ha, undan tashqari 2800 ga berib yuboramiz. 2800 ga berib yuboramiz. Bankini o'zi yopib oladi. Yopib oladi. Bo'laveradi. Aka, buni rasxodlari yo'qmi? Rasxodi yo'q. 20% kraskasi bor, yonboshlaydi. 20% kraskasi bor. Motor hali o'ylarimiz yaxshi, cho'tki. Donus 1.6 motor. Bo'laveradi. Qayerda mashinasi aka? Shahar mashinasi. Suvalarimiz butun. Hamshikka holatlarimiz, suvalarimiz butun dedi. Rasxodlarimiz yo'q, sami glavni. Orqasini ochaylikda. A, kalitkami? 20% kraskamiz bor dedi. O'zimiz shahar mashinasi ekan. Bozor nech pul qildi aka? Endi kildi. Ha, endi kildimi? Orqa tomon qozon qismlari, gaz balonlarimiz, zapaskalarimiz yo'q ekan. Sug'ish balonlar ekan, ko'rib-ko'rasizlar, mashinalarimiz. Biz 2800 deyapmiz, bankini yopib oladi. Yopib oladi. Kami bor lekin, aka. Chepicha yo'l qo'yib beramiz. Chepicha qo'yib beramiz. 200-300 beramizmi, aka? Yo'q, jamchalik. O'zi arzon. O'zi arzon, to'g'ri. 2800 to'g'ri, arzoni. Tushib beradi. Kami bo'lsa bo'ldi, odamlar qiziqtirishgan-da, aka. Ozgina puldan bo'lib ketadi. Bo'laveradi. Ozgina pul bilan bo'lib ketaveradi. 2800 dan tushib beramiz. Qolgan bankini o'zi to'lab oladi. Hozir sizlarga men kapotlarni yopib ko'rsatib beraman. Mana, hurmatli yo'ldoshlarimiz, 2800 Nexia kiminaman degan bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Shaharda mashinasi qop-qoragina svetlarda. Hozirgina mehr berilsa juda ham cho'tki bo'lib qoladi mashinamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Andijoncha Abzor aka, 2009 yılda ishlab chiqarilgan Nexia ikkimiz bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Xo'p. Motor holatlari, donus 1.6, gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Bez konditsioner. Xo'p, yaxshi. Ko'ramiz. Suvalarimiz butunmi aka? Kartalarimiz yo'q. Rasxodlarimiz? Rasxodi yo'q edi holati, mana shu yerda. Shu yerda i kapotda kraskasi bor ozgina. Balonlar ozmin chuyurgan, holati yaxshi. Xo'p. 358 ming yurib qo'ygan. Afshka holatlari ham yaxshi. Tarpeda. Mashina o'zini ishga minilgan ekan, kira qilinmagan, urinib ketmagan. Bag'larimiz bor ekan, ko'rib o'tdinglar. Orqa tomon afshka holatlari va suvay holatlari.
Qayerda mashinasi aka bu? Sharxondagi. Sharxonning mashinasi. Bola uradi. Orqa kapotlarni ham bir qator ko'rib ko'ramiz, hurmatli yo'ldoshlarimiz. Aytib o'tilganidek, mashinamiz gazga ham, benzinga ham yuraveradi. Orqa tomon qozon qismlari. Ozgina zang tushgan. Zapaskalarimiz yo'q ekan. Choklari ham yaxshi. Ha, muzikalar qo'yishdi ham boshlanishdi mana bu yoqda. Narxini qancha deyapmiz aka buni? 48 kam bor. 48 kam bor. Variant bankga o'ynaydimi? Bankga o'ynadi. Bankga nechta pul bersa chiqadi oldindan? 2.5 bersa chiqib qoladi. 2.5 ga chiqib qoladi aka. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94342 0567 O'zbekiston vaqti bilan telefon qilib bog'lanasiz, hurmatli yo'ldoshlarimiz. Bozor nechta pul qildi aka? Qaraki bermadi. Qaraki bermadi. Ozgina qolsa beraveramiz-da? Ozgina. Bo'laveradi.